Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Siz Nurafshon TV telekanalida kun mavzusi ko'rsatuvini tomosha qilishni boshladingiz. Yurtimizda bahor mavsumi boshlandi va aytish kerakki, aynan mana shu faslda ko'plab dehqonlar yerga urug' qadash, ekin-tikin ishlarini boshlab yuborishadi. Bir so'z bilan aytganda, bahor fasli kirib kelishi bilan bevosita dehqonchilik mavsumi ham boshlanadi. Aynan mana shunday pallada ekin-tikinlarga, bog'lar va sabzavot poliz maydonlarida turli zararkunandalarga qarshi kurash ham muhim ahamiyat kasb etadi. Zero hosilning ko'p bo'lishi bevosita zararkunandalarga qarshi kurash ilmiga ham bevosita bog'liq. Aynan mana shu mavzuda suhbatlash uchun bugun studiyamizga o'simliklar karantini va himoyasi ilmiy tadqiqot instituti direktori, qishloq xo'jaligi fanlari doktori professor Azimjon Anorboyevni taklif etganmiz. Azimjon aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Azimjon aka, mana yurtimizda bahor fasli boshlandi. Quyoshning tafti yerni qizitishni boshladi, bemalol ayta olamiz va aynan mana shunday damda bobo dehqonlar yelkalariga ketmonlarni olib, bepoyon dalalarga chiqishadi va yerga baraka urug'ini ekishadi. Aynan mana shu bu yilgi mavsumdan siz ham olim sifatida, ham bir fermerlarning yaqin bir maslakdoshi sifatida qanday bir natijalarni kutyapsiz? Avvalambor shuni aytish kerakki, mana dunyo iqtisodiyotining rivojlanishi albatta hamma davlatlarga, iqlimga, albatta bu dehqonchilik tizimiga ham ta'sir qilyapti. Bu yilgi ob-havoni oladigan bo'lsak, hammamizga ma'lum, qish fasli o'ziga yarasha bo'ldi. Ya'ni sovuqlik darajasi, qor yog'ish darajasi ham biroz kam bo'ldi. Shuni hisobga olgan holda endi hozir prognoz qilinyaptiki, yog'ingarchilik ko'p bo'lishi. Albatta, bu yog'ingarchilik ko'p bo'lishi ma'lum darajada kimgadir, qaysidir ekinlarga foyda bo'lishi mumkin. Lekin bu o'simliklarni aynan zararkunandalariga, kasalliklariga rivojlanishiga olib keladigan bir omillardan biri hisoblanadi. Albatta, bu yog'ingarchilik chorvachilik jarayonida yaxshi, ya'ni o'lanlarning o'sishi, ya'ni chorvachilikning rivojlanishi olib keladi. Lekin ba'zi bir kasallik, zamburug' kasalliklarining avj olishiga, bu esa albatta dehqonchilikni bir ma'lum darajada dehqonlarimizga bir qiyinlik tug'diradi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, hozirgi bo'layotgan jarayonlardan kelib chiqib, yildan yilga dehqonlarimiz mana shu o'simliklarni himoya qilish sohasini o'ziga yarasha bilim saviyasini orttirib borishga majbur bo'lyapti. Nima uchun? Birinchidan aytaylik, dunyo bo'yicha ekologik iqlim o'zgarishi ayrim turdagi zararkunanda kasalliklarni keskin ortib ketishiga, avval zarar yetmagan zararkunandalar bor, avval uncha xavfi yuqori bo'lmagan kasalliklar bor, bularni keskin ko'payib ketishi kuzatilyapti. Bularga qarshi kurashda bilib bilmasdan ko'pchilik dehqonlarimiz, hattoki aholi tomorqa xo'jaliklari yugurib borib, bozorlarga borib, har xil turdagi pestitsidlarni, ya'ni kimyo vositalardan foydalanishga harakat qilishadi va buni oqibatida hammamizga ma'lum, bu jarayon dunyo bo'yicha ham kuzatilyapti, bizda ham kuzatilyaptiki, bu zaharlanishga olib keladi. Ya'ni bu albatta tuproqni zaharlanishiga, insonni zaharlanishiga, tirik organizmni zaharlanishiga. Shuning uchun har bitta dehqon, aholi xonadoni o'simliklarni himoya qilish madaniyatiga, ya'ni bilimiga ega bo'lish kerak. Qaysi kurash chorasini olib borishim kerak? Qaysi paytda? Shu o'rinda bir savol bermoqchiman. Mana hozir suhbatimiz asnosida bir atamanga juda ko'p to'xtalyapsiz. Zararkunanda. Zararkunandalar. Umuman qishloq xo'jaligida zararkunandalar deyilganda aynan nimalar nazarda tutiladi? Turli xil hasharotlarmi, o't-o'lanlarmi yoki boshqa bir omillarmi? Aslida biz ko'rib turgan shu biz yetishtirayotgan ekinlarni yoki biz yetishtirayotgan turli xil mahsulotlarga zarar yetkazayotgan, ular bilan oziqlanayotgan tirik organizmlar biz uchun zararkunanda deb qabul qilganmiz. Aslida tabiat uchun u zararkunanda emas. Tabiat uchun bir biologik zanjir bir qismi. Endi biz shunaqa qabul qilganmizki, insonlar shu insonlarga manfaatiga yoki insonlar yetishtirayotgan har xil turdagi mahsulotlarga zarar beradigan tirik organizmlar zararkunanda deb qabul qilingan. Aslida bularni ham bir tabiatda o'zining roli bor. Ya'ni biologik zanjir bir qismi hisoblanadi.
Agar bu biyolojik zanjir biz bütünlüğü yo'qotadigan bo'lsak, men o'ylaymanki bu yaxshilikka olib kelmaydi. Nimaga desangiz, biz insonlarning hayoti ma'lum bir shu hasharotlarga yoki shu kasalliklarga, shu mikrofloralarga bog'liq hisoblanadi. O'shaning uchun bu o'simliklarni himoya qilish sohasida hozir bitta masala ketyapti dunyo bo'yicha. Ya'ni olimlar shu xulosaga keldiki, hozirgi paytda bu biz qarshi kurashayotgan tirik organizmlarni butunlay yo'qotib yuborish emas, ularni ma'lum darajada miqdorini ushlab turish kerak. Ya'ni zararsiz darajaga yetkazib tursak bo'ldi. Endi avval shunaqa so'z bor edi bizda. Qarshi kurash so'zi bor edi. Har doim shu zararli organizmlarga qarshi kurash, zararli adabiyotlar ham, umuman shu tematikada olib boriladigan mavzular ham shu jarayonda ketardi. Endi oxirgi paytda shu jarayon biroz to'xtab turib, olimlar miqdorini boshqarish atamasini kiritdi. Ya'ni hozirgi Amerika olimlarining bir tadqiqotlari, uzoq yillik tadqiqotlari shuni ko'rsatdiki, dunyo yer yuzida eng ko'p qirilib ketayotgan tirik organizmlardan biri hasharotlar hisoblanar ekan. Ular shunaqangi prognoz qilishdiki, agar mana shu yaqin 50 yil, 100 yilda hasharotlarning 70-80% yer yuzida butunlay qirilib nobud bo'ladi. Bu nimaga olib keladi? Bu men o'ylaymanki, bu narsa shu turli xil mikroorganizmlar, turli xil hayvonot olamidagi turli xil o'simliklarni o'sish darajasi umuman olganda tabiatga juda ham bir katta talofat yetkazadi. Chunki har bir turk organizm bir-biri bilan bog'liq. Ularning rivojlanishida qaysidir darajada rol o'ynaydi. Mikroorganizmlar, har bir mikroorganizmlar rivojlanishida qanaqadir rol o'ynaydi. Shuning uchun tabiatda hech narsa ortiqcha yoki bir insonlarga juda katta talofat keltiradigan darajada yaratilmagan. Tabiiy ravishda. O'zi tabiat aql hammasiga demoqchi. Tabiat o'zi aql, hammasi ma'lum darajada me'yor asosida yaratilgan. Lekin tabiatga inson aralashuvi oqibatida bu ko'p jarayonlar buzilishiga olib kelyapti. Ya'ni biz yerlarni o'zlashtiramiz, misol uchun aytaylik, yerlarni o'zlashtirgandan keyin yerdagi tirik organizmlar bor. Ular hammasi ko'pchilik qirilib ketadi yoki o'zini yashash shaklini o'zgartiradi. Yoki bo'lmasam shu bitta maydonga ko'p miqdorda bitta ekin turini ekamiz. Bu ham ma'lum darajada qaysidir kasallik, zararkondalarni rivojlanishiga zaminiyat yaratib beramiz. Aslida olib qaradigan bo'lsangiz, tabiatda begona o'tlarda juda ko'p shu kasallikdan yoki bo'lmasam zargondadan butunlay yoppasiga qirilish kuzatilmaydi, kamdan kam. Ya o'rmonlarda kuzatilmasa, lekin tabiatda tog'larda yoki adirlarda, cho'llarda bunaqa jarayon bunaqa kuzatilmaydi. Chunki ular hammasi aralash shaklda yaratilgan. Ular bir joyda hech qachon to'planishi kamdan kam kuzatiladi. Bu faqatgina shu inson tomonidan tabiatga aralashuv, ya'ni qishloq xo'jaligi ekinlarini ommaviy yetishtirish jarayonidagina bu jarayonlar kuzatilishini ko'rishimiz mumkin. Endi bevosita bugungi kunda o'tgan yillar misolida olib qaraydigan bo'lsak, respublikamiz hududida o'sha poliz maydonlarida asosan qaysi turdagi bir kasalliklar uchrayapti yoki qaysi turdagi bir hasharotlar ko'paygan va ularga qarshi mana bevosita yana odatlanib qolganmiz-da o'sha qarshi kurash tadbirlari degan iboraga. Umuman mana shu jarayonlarda harakatlanish tartibi qanday bo'lishi kerak? Tartibi hammamizga ma'lumki, mana jahon miqyosidagi olimlar shu jarayondan o'tib, ya'ni bir xulosaga kelishdiki, bularni yetishtirish jarayonida uzluksiz uyg'unlashgan tizimini olib borish kerak. Ya'ni urug'ni yerga qadashdan boshlab ularni hosil yig'ishtirib olgungacha dastur ishlab chiqiladi. Ya'ni aytaylik, bitta sabzavot nimasini olaylik, ekin turini. Ushbu ekin turiga qaysi urug'ni tanlaymiz? Qanaqa tuproq bo'lish kerak? Qayerga ekiladi u? Qanaqa agrotexnologiyalar olib boriladi? O'sha o'suv davrida qanaqangi kasallik shu atrofda yo tuproqda qanaqangi kasallik zararkonda xavf mavjud? Bu xavfga qanaqangi kurash chorasi, ya'ni ularni miqdorini boshqarish jarayonlarida qaysi usullardan foydalanadi yoki qaysi vositalardan foydalanadi, hammasi dastur qilinadi. O'sha dastur asosida, ya'ni programma deymiz, programma asosida ketish kerak. Lekin afsuski, hozirda bizning paytimizda endi faqatgina bog'dorchilik jarayoniga bu dasturlar kirib kelyapti. Mana bog'dorchilik jarayoniga aytganim, mana chetdan ko'p pakana bo'yli bog'dorchilik
ko'chatlarni olib kelyapmiz-da. Masalan, olma. Olma misol uchun, shaftoli. Mana shu ko'chatlar birga programmasi bilan, ya'ni dasturi bilan kirib keladi bizga. Ya'ni o'zini ayrim agroklasterlarimiz, ya'ni ko'chatlarni olish bilan birga ularning texnologiyasini ham oladi. Qanaqa yetishtirish kerak, nimalarni qilish kerak, qachon qilish kerak. Albatta bizni iqlim sharoitidan kelib chiqilib, ular dasturlar o'zgartiriladi. Agronomlar ham ayrimlari biz hozir bilamiz, xorijdan kelib, ma'lum darajagacha bu yerda olimlarimiz bilan maslahatlashib, dasturlarni to'g'irlab, keyin mutaxassislarga taqdim etadi. Mana shu uyg'unlashgan tizimdan chiqmagan holda olib borish kerak. Ya'ni bitta kurash chorasi yoki bitta usulni qo'llash noto'g'ri. Faqat ularni yoki kimyoviy usul. O'zi bilamiz, o'simliklarni himoya qilish sohasida 5-6 turga yaqin usullar, asosiy usullar bor. Bularni ketma-ketlikda qo'llashimiz kerak. O'shandagina biz aniq maqsadga erishamiz, ya'ni hosildorlikni saqlab qola olamiz. Mana shu usullarga bir to'xtalib o'tsak, masalan, yaqinda mana shu ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida bir ma'lumotni o'qib qoldim. O'sha katta-katta o'sha fermer xo'jaliklarida yoki klasterlarda, dala maydonlari atrofida biologik laboratoriyalar tashkil qilinyapti va u yerda masalan o'sha oltin ko'z, trexogramma kabi o'sha hasharotlar parvarishlanib, dalalarga qo'yib yuborilayotgan ekan. Bundan ko'zlangan maqsad nima? Ular qanday bir foyda keltirishi mumkin? Juda ham to'g'ri aytdingiz. Mana oxirgi yillarda hukumatimiz tomonidan bir mana shu o'simliklarni himoya qilish sohasida oziq-ovqat xavfsizligi degan termini kirib keldi. Bu termin 20 yil, 30 yil oldin dunyo bozoriga kirgan edi, qishloq xo'jaligi bozoriga. Lekin bundan maqsad nima edi? Bu ekologik oziq-ovqatlarni yetishtirish, sof ekologik oziq-ovqatni yetishtirish hamda oziq-ovqat mahsulotlarini yetarli darajada ushlab turish. Ya'ni ularni zaxirasini qilish, yetishtirish davomida turli xil kimyoviy vositalardan, turli xil zaharlanishlardan oldini olish va hokazo. Mana shu jarayonni kelib chiqib bir narsa aytish mumkinki, biologik himoya qilish sohasi oldin bo'lgan, yaratilgan. Bu adashmasam 70-80 yillarda juda respublikamizda paxta, g'allada asosiy usullardan biri hisoblangan. Afsuski, keyingi yillarda bunga e'tibor kamayib ketdi. Chunki jahon iqtisodiyoti rivojlanyapti, ishlab chiqarish rivojlanyapti, raqobat degan narsa bor. Tadbirkorlarimiz turli davlatlardan turli xil usullarni, yangi texnologiyalarni olib kiryapti. Shunga monand ravishda bu usul biroz chetga surildi. Endi mana oxirgi 4-5 yilda bu usulga yana qaytyapti. Nima uchun? Jahon bozorida faqatgina ekologik sof mahsulotga joy bor. Biz agar qaysidir mahsulotni eksport qiladigan bo'lsak, albatta ular tekshirib, ko'rib, birinchi o'rinda sifatiga, keyin uni boshqa tomonlarni hisobga oladi. Endi tashkil etilayotgan biolaboratoriya oldin bormidi? Bor edi bizda. Birozgina ular soni kamaydi, e'tibor kamaygandi. Lekin mana shu ko'p oxirgi shu o'simliklar karantini himoyasi bo'yicha chiqayotgan qarorlar, Vazirlar Mahkamasining qarorlari va boshqa me'yoriy hujjatlarda faqatgina biologik himoya qilish usul asosida yetishtirilish bo'yicha ustuvor masala qo'yilyapti. Bu birinchidan bizni aholimiz tomonidan iste'mol qilinayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini xavfsizligini ta'minlash, ikkinchidan jahon bozoriga, demak, mahsulotlarimizni sotish imkoniyatini kengaytirish. O'shani maqsadida, demak, hozirgi biolaboratoriyalar yana, demak, 2024 yilga borib 1000 taga yetkazish rejalashtirilgan. Hozir 600 dan ortiq biolaboratoriyalar mavjud. Bular turli xil biologik vositalar, ya'ni foydali, biz uchun foydali deb o'ylaymiz. Aslida u tabiatda bitta qismi. Tabiatdagi birorta bir hasharot yoki mikroorganizm. Shu biz uchun zararli bo'lgan mikroorganizmlarni bilan oziqlanadi yoki ularni ma'lum darajada kamaytirib turadi. Ana o'shalarni ko'paytirib, tabiatga qo'shimcha ravishda biz nima qilamiz? Chiqaramiz, ya'ni tabiatga bir ma'lum darajada qanaqa desak bo'ladi? Bu yordam berish yoki shu jarayonda zararkondan ko'paygan joyiga o'shani qo'ysak, demak, tarqatsak, ma'lum darajada ular balansi to'g'rilanadi, ya'ni zararkondan kasallik. Shu maqsadda hozir asosiy e'tibor mana shu biolaboratoriyalarni ko'paytirish. Mutaxassislarimizni yana qayta tayyorlash, yangi turdagi kirib kelayotgan zararli organizmlar bor yoki respublikamizda xavfi oshib ketayotgan zararli, o'shalarni aynan o'shalarni entomofaglarini yoki o'sha kushandalarini topib,
biya laboratuvarlarda ko'paytiriladi, tabiatga qo'yib yuboriladi. Mana shu oddiy jarayon faqat. Endi asosiy yana bir masalaga to'xtalib o'tsak, bevosita bugungi kunda o'sha tomorqa yer egalari yoki fermerlar duch kelayotgan asosiy muammolardan biri qaysidir bir o'simlik misol yoki poliz mahsulotimi yoki bog'dorchilik mahsulotlarida uchrayotgan o'sha zarar kunandalar va ularga ularni oldini olish borasida aniq bir ikkita misollarga to'xtalib bersangiz, zero bizni tomosha qilayotgan fermer yoki tomorqa yer egalari o'zlari uchun bir foydali maslahatlarni olishsa. Albatta, bu yerda bir juda ham bir qiziq jarayon bo'ladi-da. Men o'zim mana shu viloyatlarda ko'p xizmat safarida bo'lganda ham ko'p jarayonni kuzatamiz, maslahatlashamiz aholidan. Nima muammoingiz bor? Shu qishloq xo'jaligi ekinlarida mana shuncha bog'ingiz bor ekan yoki mana shuncha sabzavotingiz bor ekan, hovlingizda mana shuni yetishtirayotgan qanaqa siz muammoga duch kelasiz? Ulardan asosiy e'tirozlari shu erta bahordagi birlamchi yog'ingarchilikdagi kasalliklar. Masalan, kartoshka yoki bodring, pomidorlardagi birlamchi u bahorlarda bilasiz, yog'ingarchilik ko'p bo'lganda, yog'ingarchilikda ko'p, demak, ishqorli turli xil moddalar bor. Turli xil o'zi bilan yomg'ir tarkibida, o'zi bilan turli xil turdagi kasalliklarni bilan yog'adi, suv tarkibida turli xil mikroorganizmlar bor. Endi shu mikroorganizmlar rivojlanishiga zamin yaratib beradigan iqlim sharoiti paydo bo'lib qoladi. Ularda asosiy muammo shundan iboratki, shu oxir paytda kasalliklar ko'payib ketyapti deydi. Yoki uzumda, tokda ko'p kasalliklar ko'payib ketayotgandi. Bularning yechimi juda oddiy. Faqat aql bilan yoki bir bilim juda bir yaqindan yondashgan holda kurash chorasini olib borish kerak. Aytaylik, biror bir kartoshkani olaylik. Kartoshka yetishtirayotgan tomorqada 2 sotikmi, 3 sotikmi kartoshka ko'pchilik dehqonlarimiz aytadi. Nega ekmaysiz desam, suv bor ekan, yeringiz juda unumdor. Nega ekmaysiz kartoshka yoki sabzi sotib olasiz? Yo'q, bu ekamizu hashor tepib qo'ygandan keyin deydi, qaramay qo'yamiz deydi. Bu ham bir qancha darajada bizni bir aybimiz. Ularga o'simliklarni himoya qilish savodxonligini oshirishimiz kerak. Kartoshkani birinchidan urug'ini borlab ekish kerak. Chunki ildizda qancha nima tuproqda qancha zarar ko'rgan mikroorganizmlar bor. Bular albatta bularni urug'lik kartoshkalarni nobud qilish mumkin. Urug'larni dorilab ekish kerak. O'sha jarayondan unib chiqqan jarayondan birinchi ravishda, demak, turli xil shiralar tushadi. Yoki tripslar tushadi, oq qanotlar tushadi. Bularni farqiga borib olish kerak. Qaysi zararkonda birlamchi? Qaysi paytda nima kurash chorasiga borish kerak? Mana biolaboratoriya dediz. Biolaboratoriya oltin ko'zdan olib kelib, oldinroq nima harakat qilib, ularni shu yerda foydali hasharotlar sonini ko'paytirib qo'yishimiz kerak. Bu ham juda. Keyin agrotexnik me'yoriga e'tibor berish kerak. Uni chopish, qachon chopish kerak? Qachon sug'orish kerak? Agar ko'proq sug'oriladigan bo'lsa, shira ko'payib ketadi, namlik oshib yoki qanaqadir kasallik ko'payib ketadi. Mana shu hammasini dehqonlarimiz bilish kerak. Agrotexnologiyasini yaxshi biladi, qachon sug'orish, chopish yaxshi biladi. Lekin zararkunda qarshi kurash chorasida biroz qiynalib qoladi. Chunki doimiy ravishda mana hozirgi paytda kimyo vositalar qo'llanilyapti. Ularni ham almashtirib qo'llash kerak. Bitta kimyo vositalarimizdagi doimiy surunkali qo'llash natijasida ularda kimyoviy vositalarga organizmlarni o'rganish, ya'ni adaptatsiya hosil bo'ladi. Bu keyin ta'sir qilmaydi bu. Shuning uchun urug'larni dorilab ekish, demak, to'g'ri agrotexnikani olib borish, demak, tomorqani ekayotganda shu iqlimga uyni joylashgan jarayoni, qaysi qanaqa joylashgan o'sha demak quyoshning tushishi, u yerga hammasini hisobga olish kerak. O'sha ochiq maydongami, yopiq maydonmi, issiqxona bo'ladimi, misol uchun mana hozir juda tomorqalarda ko'ryapmiz, issiqxona kengayapti. Shu yerdan daromad olyapti, oilasini boqyapti. Lekin bitta muammo bor deydi. Nima muammo? Issiqxonadagi ekinlarni juda tez kasallik tushib ketyapti. Chunki issiqxona yopiq bo'lgandan keyin u yerda namlik darajasi oshib ketadi. Organizmlar yaxshi rivojlanib ketadi. Mikroorganizmlar yaxshi rivojlanib ketyapti. Ularni to'xtatish iloji bo'lmayapti. Shuning uchun boshidan shu urug'larni to'g'ri tanlash kerak. Zararsiz urug'larni olib kirish kerak. Mana ko'pchilik arzon deb sotib oladi. Virusli yoki turli xil bakteriya bilan zararlangan urug'larni yoki bo'lmasa ko'chatlarni sotib oladi. Ular ma'lum muddat ko'karguncha bular sezilmaydi. Keyinchalik asta-sekin uje hosildorlik darajasiga kelgandan keyin, davriga kelgandan keyin bular yaqqol namoyon bo'ladi.
ayrım virüslü kasalliklerde bütünlüğü ısırmıyla nabut kıladı. Yani bunlarla hiç kanaka karşı kuraş çorası bulmuyor kaladı. İmkaniyeti bulmuyor kaladı. Çünkü keç kalmasından bunlarını ruhlarını doğrulayıp ekişten başlayıp bunlarını yetiştirici davrıda ketmek etrafı işte nazahat kılıp barış gerek. Her 3 gün, 4 gün, 5 günde şu bir moral, irtilap ya bulmasam keç salkında barglarını, şu poyalarını açıp kurup kanaka haşaratları bırakken hazır bana cüdeyen bir informasyaya, demek akbara teknolojisi boy davrda yaşayıp bizde. Harika hem benim kolda telefon var. Açadı, sabzavat zarar kondalar deyip yazarsız. Ya ki bulmasam, bizi özümüzü, agentliğini, şuna kadar sayıtları var. İlmi Tatkat Üniversitemizin sayıtları var. İlmi Tatkat Üniversitemizin Telegram, başka-başka içtimai tarmakları var. Eğer onu topkıra diyen olsayız, bir maraşıdan sual verişiz mümkün, cevap alışıyız mümkün. Ya bulmasam, her kanday ikinlik turunu kırta diyen olsayız, darı ulanın zarar kondası, yuvanı da karşı kuraş çaralar var. Demek bir sözünü aytgan da bugün kunda dehqonchilik sohasiga ham bevosita o'sha an'anaviy usullardan tashqari ilm bilan yondoshish ilm bilan yondoshish talab etilyapti. Chunki zamon shiddat bilan rivojlanib boryapti, organizmlar soni oshib boryapti va tabiiyki bunda har bir dehqon, fermer yoki o'sha tomorqa yer egalari o'zini ustida har tomonlama ishlashiga to'g'ri keladi. Shu o'rinda boya suhbatimiz asnosida bir jihatga e'tibor qaratdim. Xorijlik olimlarning O'zbekistonga tashrifi va O'zbekistonda o'sha meva sabzavotchilik yo'nalishi bo'yicha turli tavsiyalarni berayotgani yoki o'rganayotgani, fikr almashilayotgani haqida bir mulohazalaringizni bildirib o'tdingiz. Shu o'rinda savol bermoqchiman. Bilamiz, siz O'zbekistonda meva sabzavotchilik texnologiyalari bo'yicha texnik ko'mak xalqaro loyihasining mahalliy eksperti sifatida faoliyat olib boryapsiz va bevosita aynan mana shu loyihaga ham to'xtalib o'tsangiz. O'zi umuman xorijdan kelayotgan bu mutaxassislar O'zbekiston uchun qanchalik manfaatli bo'lishyapti? Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz. Xorijiy olimlarimiz doimiy ravishda mana shu meva sabzavot yetishtirish bo'yicha, sabzavotlarni yetishtirish bo'yicha ma'lum darajada bizdan ustunlik tomonlari bor. Chunki ular seleksiya tomonidan yoki nav tomonidan yoki yetishtirish texnologiyasini doimiy ravishda zamon talab asosida, demak, xalqaro standartlar bo'yicha, demak, ish olib boradi. Hozir mana shu aytib o'tayotgan loyihangiz jarayonida ham bevosita o'zim qatnashib ishtirok etganimda, demak, bizga asosiy qo'yilgan vazifa mana shu sabzavot, O'zbekistondagi sabzavot mevalarini zarur organizmlar ro'yxatini tuzish. Ularni qaysi hududlarda eng ko'p tarqalgan maydonlari, qaysi hududlarda nisbatan kam, iqlim sharoitlariga ta'siri va hokazo va hokazolarni aniqlash va dehqonlarimizga tavsiyalar berish. Xorijiy olimlarimiz albatta biz bilan birgalikda bu hududda ko'p zarar organizmlarini turlari to'g'risida yoki bo'lmasa iqlim sharoitlariga moslashganlik, qaysi turlari ko'paygan, qaysi hududlarimizda borligi bo'yicha ma'lumotlar yo'q. Shu sababli bizga faqat texnologiyalarni, dastlabki texnologiyalarni berishda biz albatta ularga birlamchi ma'lumotlar berishimiz kerak. O'shanda albatta bu manfaatli. Manfaatli deganim shu ikkita tomondan biz dastlabki zarar ko'ndalar, kasalliklar to'g'risida ma'lumotlarni bersak, qaysi hududlarda ko'pligini shunga qarab turib ular o'zini tavsiyalarini ishlab chiqaradi. Ya'ni o'zi ishlab chiqqan dasturlarni ma'lum darajada o'zgartirib, bizni iqlimimizga mos ravishda ularni yetishtirishdan tortib saqlashgacha, to eksportgacha bo'lgan jarayonlarni to'liq dasturlab beradi. Hozir mana shu jarayonda xalqaro loyiha bo'yicha ham ish olib borilyapti. Bu jarayonda bir adashmasam 100 ga yaqin ko'pchilik ilmiy jarayonga oid, amaliy jarayonga oid xodimlar jalb qilingan. Bu juda katta loyiha, juda bir o'zini ijobiy natijasini beryapti. Hozirgi paytda ayniqsa viloyatlardagi bog'dorchilik xo'jaliklarida, sabzavotchilik xo'jaliklarida bu texnologiyalarni O'zbekistonda moslashtirish, ya'ni ularni adaptatsiya qildirish, yangi bularni dasturlash jarayoni ketyapti. Albatta, bu texnologiyani boshqa davlatda ishlata olmaymiz. Albatta, shuning uchun faqat O'zbekiston uchun o'zining iqlim sharoitidan, zararkunda kasalliklaridan sharoitidan, ularni demak, turli xil biologik faktorlarini hisoblab chiqib, demak, bu yerda dastur yaratiladi va hozirgi paytda faqat ilmiy xodimlarimizni tayyorlash, ularni shu har qanday tashqi muhitda
keskin o'zgarishlarga tayyor turish, zararli organizmlar keskin ko'payishi yoki bir yangi turdagilarni kirib kelishi yoki yangi navlar ekilyapti hozirgi paytda. O'sha navlarga zararkundilar qanaqa o'zining ta'sirini ko'rsatyapti. Chidamli navlar bor, chidamsiz navlar bor. Ana shularni aniq qilib yoritib beradigan loyihani bir asosiy maqsadlardan biri. Bundan tashqari loyihani asosiy maqsadlaridan yana bittasi ularni saqlash jarayoniga ham alohida e'tibor berilyapti. Ularni yetishtirish davomida yig'ib terib olish jarayoniga ham alohida e'tibor berilyapti. Albatta bu dehqonlarimiz uchun juda ham bir xalqaro standartlarga javob bergan texnologiyani kirib kelishi albatta men o'ylayman faqat manfaat keltiradi. Hozir bu loyiha doirasida demak, shuning bo'yicha amaliy ishlar bevosita ilmiy tadqiqot institutlari bilan bog'liq bo'lyapti. Albatta. Hozirgi paytda mana bog'dorchilik ilmiy tadqiqot institutlari bilan, sabzavotchilik ilmiy tadqiqot institutlari bilan, ya'ni o'simliklar karantini himoyasi ilmiy tadqiqot institutlari bilan, ularning hududlardagi filiallari, mutaxassislar, ilmiy xodimlar, olimlar bilan birgalikda olib borilyapti. Birlamchi, demak, olimlarni, mutaxassislarni shu jarayonga tayyorlash, ularni shu jahon tajribasi bilan uyg'unlashtirish, keyin mutaxassislarimiz, ilmiy xodimlarimiz joylarga chiqib, agroklasterlar, fermerlarni qayta tayyorlash va ularni malakasini shu sohadagi malakasini oshirishdan iborat bo'ladi. Tushunarli. Endi keling, bevosita siz faoliyat olib borayotgan ilmiy tadqiqot institutiga ham to'xtalsak, bugun institutda olib borilayotgan ana shunday ilmiy izlanishlarning ko'lami qanday bo'lyapti? Albatta, bitta narsani aytib o'tish kerakki, hozirgi paytda juda ham hukumatimiz tomonidan olimlarga bilim olish darajasini yoki mutaxassislar tayyorlash darajasini bevosita juda ham imkoniyatlarini kengaytirdi. Oxirgi shu 5 yilda davomida bu narsani yaqqol ko'rishimiz mumkin. Men olim sifatida aniq bilamanki, mana shu jarayonni sezilarli darajada sharoit yaratilganidan kelib chiqib, demak, imkoniyat yaratilgandan kelib chiqib, hozirgi paytda olimlarimiz juda ko'p texnologiyalarni, vositalarni, ishlanmalarni yaratishga erishdi. Bu albatta sharoitdan kelib chiqib. Har qanday joyda ishlash, olimlar ishlaydigan joyda agar sharoit bo'lsa, har qanday jarayonni yoki muammoni ilmiy asosda yechish mumkin. Demak, o'simliklar karantini himoyasi ilmiy tadqiqot institutining oldiga bir nechta vazifalar qo'yilgan. Ya'ni bu birinchi vazifa, demak, aholini qishloq xo'jalik mahsulotlarini ta'minlashda ularni, demak, ekologik toza va sifatli mahsulotlarni yetkazib berish. Ya'ni hosildorligini zararli organizmlardan himoya qilish tizimini ishlab chiqish, doimiy ravishda bularni yangilab borish, aholini, demak, bu sohadagi bilimini oshirib borish, fermerlarga, agroklasterlarga, mahallalarga kerak bo'lsa, har qanday, demak, ilmiy asoslangan usullarni ularga joriy qilish vazifalari qo'yilgan. Hozirgi paytda ilmiy tadqiqot institutimizning olimlari tomonidan ekin turlari bo'yicha laboratoriya, 12 turdagi laboratoriyalar bor. Har bitta laboratoriya bir nechta ekin turlarini o'z ichiga olgan. Ya'ni bular doimiy ravishda yil davomida ushbu ekin turini zararli organizmlarni aniqlaydi. Ularni biologiyasini, ekologiyasini chuqur o'rganadi, o'zgarish jarayonini kuzatib boradi, ko'payish jarayonini kuzatib boradi yillar davomida va ularni qarshi kurash tizimini doimiy ravishda yangilab boradi. Ya'ni boya men aytib o'tdim, bularga qirib tashlash emas yoki bularni ma'lum darajada zararsiz darajada ushlab turish. Mana shu ilm jarayonida biz hozirgi paytda 40 ga yaqin fan doktorlarini, falsafa doktorlarini tayyorlash jarayonida ketyapmiz. Albatta, har bir ilmiy xodimlarimiz ma'lum darajadagi dolzarb mavzular ustida ish olib bormoqda. Bundan tashqari biz xorijiy yuqori malakali olimlarni ham jalb qilganmiz. Ya'ni Turkiya davlatidagi shu soha olimlarini, Rossiya Federatsiyasidagi shu soha olimlarini, Xitoy demak davlatidagi shu soha olimlarini jalb qilib, hozirgi paytda memorandumlar imzolangan va shu kelishuvlar asosida zararkundalarni miqdorini boshqarish va ularni zararsiz darajada kamaytirish yangi o'zimizni O'zbekistonni yani mos bo'lgan texnologiyalarni ishlab chiqish bo'yicha hozir tadqiqotlar olib borilyapti. Yillik yo'l xaritasi ishlab chiqilgan. Bu yillik yo'l xaritasida har bir
vazifalar aniq qilib belgilangan, qachon bajarish kerak, kim bajarish kerak. Bularning natijasi ham hozirgi paytda prognoz qilingan. Shu o'rinda bir savol bermoqchiman. Hozir aytib o'tdingiz, bugungi kunda bizning ilmiy tadqiqot institutimizda 40 nafar ilmiy izlanuvchi PhD bo'yicha ish olib boryapti deb aytayapsiz, doktorantlar. Qiziq savol. O'zi aslida qishloq xo'jaligi sohasida bir ilmiy ish qilish oson emas, ya'ni 2 qo'shuv 2 barobar 4 emas. Demoqchimanki, masalan, biror bir o'simlikni kuzatish kerak. Unga qaysi zararkunandi hujum qilyapti? Uni misol unga qarshi qanday tadbirlarni amalga oshirish kerak? Bu bir jarayonni, ya'ni bitta o'sha aytaylik dori vositasini tatbiq qilgandan keyin uni natijasini bir necha oy kutishga to'g'ri keladi. Birinchi hosilni olish muddatini kutish kerak bo'ladi va agar biror bir xatoga yo'l qo'yilgan bo'lsa, uni to'g'rilash uchun yana kelasi mavsumni kutishga to'g'ri keladi. Albatta. U tadqiqotchilarning sabri qay darajada yetyapti bunga? Endi hammamizga ma'lumki, biz qishloq xo'jaligi sohasidagi mutaxassislarni yetishtirishda aynan shu o'simliklarni himoya qilish, o'simliklar karantini sohasidagi mutaxassislarni yetishtirishda bizni tadqiqotchilarimiz doimiy ravishda tuproq bilan, dala bilan uzviy bog'liqlik jarayonlari bor. O'simlik bilan ishlaydi doimiy ravishda. O'simlik bo'lmasa hasharot ham bo'lmaydi, kasallik ham bo'lmaydi, to'g'rimi? Mana shu jarayonlarda doimiy ravishda ularni har bir doktorantlar yo'l xaritasi, dastur ishlab chiqilgan. Va yuqorida aytib o'tdim, respublikamizdagi hozir asosiy eng asosiy muammolar bo'lgan ro'yxat tuzilgan. Shu ro'yxatlar asosida mavzu tanlangan ularga. Doimiy ravishda o'zini malakasini oshirib borish, doimiy ravishda bular shu zararli organizmlarni qarshi kurash, ya'ni ularning zararini miqdorini ma'lum darajada kamaytirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Ilmiy tadqiqotlarni olib borish jarayonida albatta biz bilamizki, fundamental nazariyaga asoslanadi. Fundamental nazariyani o'rganib, ularni demak to'liq o'zlashtirib olgandan keyin amaliy nazariyaga o'tiladi. Amaliy nazariya albatta tabiat bilan bog'liq. Bu har bir doktorantlarimiz, ilmiy xodimlarimiz yillar mobaynida kamida 2 yildan 3 yildan kam bo'lmagan miqdorda bir turdagi zararli organizm yoki bir nechta turdagi zararli organizmlarni to'liq biologiyasini, ekologiyasini, to'liq ularni zararlash darajasi qay darajada zararlayapti, iqtisodiy xavfi bormi, yo'qmi? U har bir tirik organizm o'simlik bilan oziqlangandan keyin u zararli deya olmaymiz. Qaysiki bizga iqtisodiy zarar yetkazgan bo'lsa, iqtisodiy xavfli miqdori bor. Iqtisodiy xavfli miqdoridan oshib ketsagina, ularni demak biz zararkun sifatida ro'yxatga olamiz. Bundan tashqari mutaxassislarimiz, olimlarimiz mana shu xorijiy hamkorlar bilan birga ish olib boryapti. Qaysiki bizda ham, demak xorijda ham muammo bo'lgan zararkunlar bor. Bu ikki davlat uchun ham demak kurash chorasini ishlab chiqish manfaatli hisoblanadi. Hozirgi qo'llanilayotgan usullar ma'lum darajada o'zini kuchini yo'qotib boryapti yildan yilga. Bularni doimiy ravishda shu soha olimlari yangi turdagi usullarni ishlab chiqish kerak. Kerak bo'lsa oldindan ishlab chiqib, bizga respublikamizga kirib kelishdan oldin usullarini bizda tayyor turish kerak. Chunki u qachon kirib kelib zararni yetkazgandan keyin u juda kech. U bir bitta texnologiya yillar mobaynida ishlab chiqiladi. Uni ilmiy asoslash kerak. Iqtisodiy asoslash kerak. Hamma tomonlarni asoslab berish kerak. Biologik jihatdan asoslash kerak. Bularni ilmiy asoslangandan keyin to'liq olimlar aytiladiki, ha albatta mana shu usulni qo'llasangiz, mana shu texnologiyani qo'llasangiz, sizni hosilingiz shuncha foizgacha saqlab qolishingiz mumkin. Mana shundan keyin ishonch bilan ayta oladi. Albatta buni ichida juda ko'p mehnat bor, sabr toqat bor. Bularni yillar davomida kuzatish kerak. Turli xil texnologiyalar asosida, turli xil ma'lumotlar asosida juda ham katta bir bazalardan foydalangan holda kurash chorasi ishlab chiqiladi. Aytaylik bitta zararkundani kirib kelishi davlatga milliardlab demak zarar yetkazadi. Ziyon keltiradi. Ziyon keltiradi. Mana bir nechta karantin zararkundalarimiz bor. Bular hozirgi paytda ayrim dehqonlarimizga sir emas, juda ham bir asosiy zararkunda aylanib qolgan. Bu vaholanki avval respublikamizda uchramagan, turli xil yo'llar bilan respublikamizga kirib qolgan. Lekin hozirgi paytda o'simliklar karantini himoyasi agentligi mutaxassislari juda chegara hududlarida juda ko'plab zararkundalarni
aniqlash va shu joyni o'zlarida ularni yo'qotishga erishyapti. Agar shunaqa xavfli zarokondalar borki, g'alla maydonlarida, paxta maydonlarida, agar ular kirib kelib qoladigan bo'lsa, zarlaydigan bo'lsa, ularni to'xtatish qiyin. Shu o'rinda savol bermoqchiman. Masalan, turli usullarni qo'llab ko'rish kerak deb aytyapsiz. Agar e'tibor bersak, bizdagi o'sha dala maydonlari va u yerda faoliyat yuritayotgan o'sha fermer xo'jaliklari deymiz yoki tomorqa yer egalarini joylashuvi bir-biriga o'sha kvadrat holatda, ya'ni shunday ko'rinishda joylashadi va bunda masalan ma'lum bir qismda zarar, qaysidir bir zarar ko'rganda paydo bo'lsa, unga qarshi kurashda faqat o'sha fermerni o'zi kurashish kerakmi yoki bir kompleks bo'lib, ya'ni barcha hududlarni birgalikda hamjihatlikda tozalash talab qilinadimi? Masalan, fermerlar orasida bo'lishi mumkin-ku, mening dalamda yo'q-ku, senda bor, u o'zingni ishing. Albatta. Mana shunday holatlar bo'lishi mumkinmi? Albatta, bu hozirgi jarayonda juda ko'p shunaqa jarayonlar kuzatilyapti. Fermerlarimiz yoki aholi tomorqalarimiz bittasini tushunish kerakki, zarar ko'rganda bitta maydonda kuzatildimi? Albatta, bu ma'lum bir necha kunlar ichida ushbu boshqa dalalarga tarqaladi. Shunaqangi kasalliklar borki, bir kechada 100 kilometrgacha maydonda tarqalish xususiyatiga ega bir kechada, shamol orqali yoki yog'ingarchilik orqali va hokazo. Shuning uchun hozirgi paytda hududlarimizda o'simliklar karantini himoyasini agentligining agronom demak inspektorlar deyiladi. Hozirgi paytda faoliyat olib boryapti. Ular doimiy ravishda aholi xonadonlari, fermer agroklasterlarimiz jarayonlarni doimiy ishda kuzatib boradi. Dala maydonlariga kirib, kuzatib, mutaxassis sifatida baho beradi. Dalolatnoma qiladi, zarar ko'rganda ko'payib ketgan bo'lsa, ogohlantirish beradi. Iltimos, biz xorijiy davlatlar texnologiyasini nega o'zlashtiramiz yoki o'zimizda uyg'unlashtirib, o'zimizda qo'llaymiz? Chunki foydali jihatlari bor texnologiyalarni albatta o'zimizga joriy qilishimiz kerak. Yoki bo'lmasa mana bir hududda tarqalib ketgan kasallikni boshqa hududda tarqalmasligi uchun kompleks bo'yicha siz aytib o'tdingiz, ommaviy ravishda kurash tizimini olib borish kerak. Chunki bu maydonda tarqalgan zararkonda albatta keyingi zararkondalar maydonlarga tarqalish xavfi juda kuchli. Yoki bo'lmasa mana shu zararkunandani tarqatgan fermer xo'jalikka yoki loqayt bo'lgan, kurash chorasini olib bormagan, ekin maydonini o'z holicha tashlab qo'ygan fermerlarimiz bor yoki bo'lmasa aholi tomorqalarimiz bor. Ana o'sha maydonlarga ma'lum darajada ularga ogohlantirish beriladi. Yoki qanaqadir jarimalar qo'llash texnologiyalari. Aytaylik, 1 so'm sarflanadigan joyga ma'lum muddatdan keyin 1000 so'm sarflab ham demak, juda katta kuch sarflab ham hosil saqlab qololmasligimiz mumkin. Yana oddiy misol, mana issiqxona deb aytib o'tdim, hozirgi ekin maydonlari endi kengayib boryapti. Issiqxonalarda hozir ayrim issiqxonalarimizda zararkun organizmlar mavjud. Tabiatda bo'lmasligi mumkin, lekin issiqxonalar saqlanyapti. Ya'ni u yerda zaxiralar saqlanyapti. Ayrim fermer xo'jaliklarimiz yoki tomorqa yer egalari shu zararkondalarni begona o'tlar o'sib yotadi yoki bo'lmasa qanaqadir ekin yetishtirganda doimiy ravishda zararkondalar zararlanib turadi. Havo birdan isishi bilan nima qiladilar? Issiqxonalarni ochadi. Yonlarini ochadi. Bular tezlik bilan ushbu zararkonda iqlim sharoiti qulay bo'lsa, darrov narigi ochiq sharoitdagi dala maydonlarga ko'chib o'tadi. Ularni shunaqa tez ko'payotgan ayrim turlari demak, bir kunda yoki bo'lmasam bir haftada bir necha marta avlod beradigan turlari bor. Ya'ni yuzlab, minglab birdaniga tuxum qo'yadiganlari bor. Bular iqlim sharoiti mos keladigan bo'lsa, juda tez ko'payadi. Bu albatta boshqa ishlov bergan maydonlarga ham o'zini xavf tug'diradi. Ma'lumki, biz qancha maydonlarga ishlov bersak, shuncha xarajat fermerlarimizga. Bu xarajat qayerga boradi? Mahsulotni tannarxiga qo'shiladi. Mana shu qanchalik biz o'sha usullarni kamaytirsak, qanchalik yangi texnologiyalarni ishlab chiqsak, shuncha mahsulotlarga qarshi ustiga qo'yilayotgan tan narxi kamayib boradi. Biz kurash chorasini juda qimmat texnologiyadan foydalanmaydik, shu arzon texnologiyani ishlab chiqaylik. Iqtisodiy samarasi bo'lsin, ham biologik samarasi bo'lsin, ya'ni zararkunlarni kamaytirsin, ham iqtisodiy samarasi bo'lsin. O'shandagina biz o'ylagan maqsadimizga erisha olamiz. Va albatta, provardida xalqimizga sifatli, arzon narxdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetkazib beriladi. Azimjon aka, bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun sizga tashakkur deymiz.
Öyleyemiz ki bugün ko'rsatuv mobaynida bildirilgan fikirler, mulohazalardan fermerler, tomorqa yer egalari o'zlari uchun foydali bo'lgan jihatlarni topa olishdi. Kelgusidagi faoliyatingizda omad tilaymiz. Rahmat sizga. Rahmat, sağ bo'ling. Hurmatli yurtdoshlar, shuning bilan Nurafshon TV telekanalida kun mavzusi ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Eslatib o'taman, studiyamizning bugungi mehmoni o'simliklar karantini va himoyasi ilmiy tadqiqot instituti direktori, qishloq xo'jaligi fanlari doktori, professor Azimjon Anorboyev bo'ldilar. Yana dolzarb va qiziqarli mavzularda suhbatlashguncha xayr, omon bo'ling.